Ha? Bozorga qara, Abdunur. Endi bozorga qarab 40 endi. minggacha o'rik sotilyapti. Bozorda ko'ruk. Agar 41 ming sotilgan bo'lsa ham bugun ukam bo'lasan, hech Maydasi, narsani maydasi meniki, bir xil. Akram beri kelma. O'tmay qo'yib. 70 ming diyor. Trendga Abdunurning o'rigi keldi. Ikrom bobo bo'laveradimi? Bo'laveradi. Kel o'g'il bola. To'ppa to'g'ri 40 ming beraman. To'ppa to'g'ri 40 ming beraman. Mayli men qo'shaveraman, dod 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 bo'ladi. Bozorga qarab, Серьезный bozorga qarab. Yana ham o'zim Mana buni ol qani. yana aynalib ham keldim ta hozir. Ana uchinchisida Yana bozorni ko'rib chiqdim ta hozir. qo'yma ota. Yo o'sha narx ko'rib Men kelib turib o'rigimga aytyapman. ishonib narx aytyapman. Yo o'shancha senga ishonib turib savdo qilyapmiz. Boshqa o'rik Kecha lekin bozor konkret tushib ham Ha, ketdi. bilaman o'zim. Qo'shing deydigan qilib gapirasiz. Ha bitta gapiraman. Ikkovlar endi men bilinman. Yo'q, Abzunun trendda. Hoji aka bitiraveraymi? Ha? Haliginga bitiraman aka. Hali siz aytdingiz-ku. Ay hali et Yo'q, e? Mashinani o'sha kuchlimi? Eshit, uka. Endi bitta savdoni buzamiz. Uni ko'ring deyapti. Hoji aka, ochiq gap aka. Bitta narx aytaman aka. 44 ming beraman. 45 ming o'ziga o'tadi. Olib tagarchilik, mol tagarchilik bo'lmaydi. Berasan ishing bitadi. Hoji akamni ham seni ham ishing bitadi. Xursandchilik bilan Alloh bozoring ochiq karta. Ochiq haqiqatdan sen uchun qildim. Sen abdeni eriysan. Ha.